Shunaqayam chiroyli variantda ishlangan ko'ylagimizga nima deysizlar? Razmerlari 48-razmerdan 58-razmergacha kelgan po'mpaloqlarimizda qattasizlar. Bu двойка faqatgina sizlar uchun, faqatgina tugab ketmasdan tez ulgurishni maslahat beraman. Chunki juda ham tez sotilyapti, sonlari kam qolyapti. Fason juda ham chiroyli variantda. Ustki qismlarni alohida, ko'ylaklarni ham alohida o'zingizlarga, didinglarga moslab kiyaverasizlar. Ko'ylaklari kenggina variantda, ko'rsanglar, cho'nchaklari ham bor modelimizda. Fason juda ham chiroyli, mazza qilib kiyishdi. Ustki qismini ham alohida kiyaverasizlar. Yengilgina variantda, shunaqangi shifonli variantda ishlangan. Ko'rsanglar, qo'llari shunaqangi donalab toshlar bilan bezatilgan. Qaranglar, har bittasi qoqilgan. Kir mashinaga solib yuvsanglar ham sifatini umuman yo'qotmaydi. Razmerlari 3 XL razmerdan boshlanadi, 8 XL razmerigacha. O'zbek razmeriga o'girganimizda 48 50 razmerdan 58 60 razmerga ham bemalol to'g'ri kelaveradi. Narxlari 750 ming so'mdan, oddiylar bilan almashtirmaymiz. Shunaqangi ajoyibgina двойка mizni Shayxon Tohir tumanidagi hamda Farhadskiydagi magazinlarimizdan bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Заказ lar bo'yicha, lokatsiyalar bo'yicha pastda raqam qoldirganmiz. Hammanglarni magazinda kutib qolamiz, kelaverasizlar. Agarda yoqqan bo'lsa, kommentariyada yoqdi deb belgilab ketamiz.